Ta'ziya buni o'zbek dublyaj san'ati og'ir judolikka uchradi. Taniqli dublyaj aktyori Sanjar Sadullayev 67 yoshida vafot etdi. Sanjar Sadullayev 1954 yili 10 iyul kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Toshkent davlat teatr va san'at institutining drama va kino bo'limini tugatgan. U ijodiy faoliyati davomida yuzlab kino, hujjatli film va seriallarga ovoz bergan. Kanalimiz nomidan marhumning yaqinlari va do'stlariga hamdardlik bildiramiz. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Rixsi Ibrohimova. Biz Abdurayim Abduvahob bilan nafaqat sahnada, hayotda ham ona boladek yashadik. Men qanday ona bo'ldim bilmadim, lekin u o'g'irlikni ortig'i bilan bajardi. Biror ko'rsatuvga chaqirishsa, keksaligim sabab televiziya ma'muriyati menga mashina yubormoqchi bo'lishardi. Shunda Abdurayim, mashina kerak emas, onamni o'zim ona boraman deb rad javobini berardi. Qaytishda esa, ko'chamning boshigacha olib keldingiz, bu yoqqa uygacha o'zim ketaman desam, onajon, sizni yelkamda ko'tarib yurganim yo'q-ku. Uyingizga kirganingizni ko'zim bilan ko'ray, ko'nglim tinch bo'ladi derdi. Umuman, har tomonlama o'rnak bo'ladigan inson edi. Abdurayimdan ayrilib qolgan kunimizdan buyon telefon qilganlar, o'g'lingizdan ayrilib qolibsiz, Xudo sabr bersin deb hamdardlik bildirishmoqda. Ha, men rostdan ham o'g'limdan ayrildim. U kabi san'atkorlar ming yilda bir marta keladi. Abdurayim shu bolani o'ynab, yoshligidanoq o'ziga haykal qo'yib bo'lgandi, deydi Rixsi Ibrohimova.